yonibman, afsus o'zimga, do'stlarimni hech ilmay ko'zimga. Armon tuz berar endi so'zimga, insonning do'sti bor bo'lsin ekan. Yurakda orzu do'stlaring bilan, niyating ezgu do'stlaring bilan, yutmaysan og'u do'stlaring bilan, insonning do'sti bor bo'lsin ekan. Qaytgan oningda dardu alamlar yonsa joningda, faqat chin do'stlar turar yoningda, insonning do'sti bor bo'lsin ekan. Yurakda orzu do'stlaring bilan, niyating ezgu do'stlaring bilan, yutmaysan og'u do'stlaring bilan, insonning do'sti bor bo'lsin ekan. Do'stlaring bilan, niyating ezgu do'stlaring bilan, yutmaysan og'u do'stlaring bilan, insonning do'sti bor bo'lsin ekan.